Assalomu alaykum, Milliy ta'lim telejurnalining navbatdagi soni yana efirda. Va bugun ham rang-barang sahifalarni e'tiboringizga havola etamiz. Shuni quvonch bilan ta'kidlash kerakki, ayni chog'da ta'lim sohasini rivojlantirishga har qachongidanda ko'proq e'tibor berilmoqda. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash esa bugunning dolzarb yo'nalishlaridan biridir. Dastlabki sahifamizda shu haqida so'z yuritiladi. Biz navqiron avlodlar uchun sohibqiron Amir Temurning qudratli davlat barpo etish yo'lida qilgan ishlari ibratdir. Mazkur o'quv muassasasining ulug' sarkarda nomi bilan atalishida ham chuqur ma'no mujassam. Bu yerda mart jasur o'g'lonlar bilim olishadi. Keling, hozir ularga yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishamiz. Temurbeklar maktabi prezidentimizning 2019-yil 28-iyundagi o'smirlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari va davlat xizmati uchun kadrlar zaxirasini tayyorlash tizimini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan tashkil etilgan. Muassasada o'quvchilar intellektual salohiyati, notiqlik va yetakchilik qobiliyati oshiriladi, jismonan chiniqtirib boriladi. Temurbeklar maktabi harbiy akademik litsey faoliyati haqida gapirib bersangiz. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Toshkent Temurbeklar harbiy akademik litseyi bu mamlakatimizdagi o'ziga xos bir o'quv maskani hisoblanadi. O'quv maskanimizga biz asosan 9-sinfni tamomlagan yigitlarni qabul qilamiz. O'qish jarayonlari bizda ikkita yo'nalishda tashkil qilingan. Birinchisi aniq fanlar yo'nalishi, ikkinchisi ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishi. Aniq fanlar yo'nalishiga keluvchi o'quvchilar matematika, fizika fanlaridan, shu bilan birga ona tili va adabiyot fanlaridan davlat test imtihonlarini topshirishadi. Mart oylarida o'zi yashab turgan tumandagi mudofaa ishlari bo'limlari orqali hujjatlarni tayyorlaydi. Bu hujjatlar tayyorlash jarayonida unga qo'yiladigan talablar bor. Bu talablar birinchidan uni sog'lig'i javob berish kerak harbiy kasbga. Ikkinchidan aqliy salohiyati, bilim darajasi, shu bilan jismoniy tayyorgarligi. Mana shu yo'nalishda belgilab berilgan imtihonlar topshirgandan keyin bizning maktabga hujjatlar kelib topshiriladi va davlat test markazi tomonidan belgilangan test sinovlarini topshirgandan keyin yig'gan balliga qarab turib biz o'qishga qabul qilamiz. Hozir bu yerda ta'lim tarbiya jarayonlari qizg'in kechmoqda. Qaysi auditoriyaga qaramaylik, o'quvchilar ishtiyoq bilan bilim olishyapti. Biz esa dars jarayonlari bilan tanishamiz. O'quvchilarga 2 yil davomida respublikamizning oliy harbiy ta'lim muassasalari, ixtisoslashtirilgan va boshqa oliy o'quv yurtlariga kirish uchun fizika, matematika, ona tili va adabiyoti, tarix, xorijiy til fanlari chuqurlashtirib o'qitiladi. Hayotda matematika fani hamma soha uchun muhim hisoblanadi. Asosan harbiy oliy o'quv yurtlari tayyorlanganligi uchun aniq fanlar yo'nalgani uchun bu fan birinchi navbatda turadi. Shu o'qishga kiritganda ham mana shu birinchi o'rinda matematika, ikkinchi o'rinda asosiy fan bo'lib turib fizika hisoblanadi. Matematika fanini o'rganish mushkul ko'rinadi. O'quvchilarni bunga qiziqtirish uchun nimalardan foydalanamiz ko'proq? Maktab programmasidan kasrdan boshlab sekin yuqoriga chiqa boshlaymiz. Buni ham hayotiy qilib, masalan, kitoblarda ham ko'rsatadi, olmaning bo'laklari yo tortning bo'laklari shaklida ko'rsatadi. Shunaqa qilib bo'laklarda hisoblasa yaxshi bo'ladi. Bularga bo'lsa, masalan, bular harbiy soha bo'lgandan keyin trigonometriyani ularda ana shunga fizikaga bog'lab tushuntirish kerak bo'ladi. Bolalarga vazifa berilgandan keyin vazifani bolalarning o'zlashtirish darajasi qanaqa qay darajada o'zlashtirgan bilishimiz uchun biz mana bu kompyuterlar hammasi internetga ulangan, internetdan birdaniga shularda onlayn test sifatida olib baholasak bo'ladi bolalarni. IT soha yo'nalishiga juda qattiq e'tibor berilyapti bizga. Biz matematika misollarini yechish uchun kompyuterlarni foydalanib, ularni mukammal darajada yechyapmiz. Oliy ta'lim muassasalariga kirishimiz uchun bizga juda katta e'tibor berilyapti. Ustozlar ko'p mehnat qilyapti. Matematika fani bo'yicha biz onlayn testlar yechyapmiz. Undan tashqari matematika fanidan biz olimpiadalarga qatnashamiz. Kelajakda men harbiy mutaxassis bo'lishimda va kasb egallashimda matematika juda kerakli deb hisoblayman. Informatika fanini keng miqyosda o'qitish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Eng so'nggi rusumdagi kompyuter texnikalari bilan jihozlangan sinf xonasida o'quvchilar dasturlash va boshqa yo'nalishlarni puxta o'rganadilar.
Shuningdek, rus, ingliz tili fanlari zamonaviy uslublarda o'qitiladi. Sinf xonalarida interaktiv virtual stendlar va laboratoriya ko'rinishida dasturiy pedagogik ta'lim olish vositalari joriy etilgan. Aksariyat o'quvchilar bir necha xorijiy tillarda erkin gaplasha oladilar. Hozirgi zamonning yetuk kadri bo'lish uchun, mukammal kadri bo'lish uchun albatta eng kamida xorijlardan bittani bilish talab qilinadi o'quvchilarimizga imkoni qadar ingliz tili o'tishni yo'lga qo'yganmiz. Darsdan keyin ham qo'shimcha mashg'ulotlarimiz bor va darsda ham darsdan keyin ham turli o'quv jihozlari, multimedia asboblari va vositalar, turli vositalar yordamida bularga darslar o'rgatib bormoqdamiz. Turli o'yinlar, tarqatma materiallar, vizual, audio, har xil yangi texnologiya, zamonaviy texnologiya va turli mana internetda foydalanib turamiz. Maktab moddiy texnik bazasi mustahkam bo'lib, o'quv hamda harbiy vatanparvarlik va ma'naviy ma'rifiy tarbiya jarayonini takomillashtirish bo'yicha keng qamrovli ishlar qilingan. Joriy yildan o'quvchilarga haydovchilik guvohnomasi berish yo'lga qo'yildi. Shu bois alohida mashq xonasi tashkil etilib, yengil va yuk avtomobillarini boshqarish o'rgatib boriladi. Darsdan so'ng turli fan va sport to'garaklarida muntazam mashg'ulotlar o'tiladi. Bugungi kunda harbiy akademik litseyimizga o'quvchilarimizga 27 nafar o'qituvchilarimiz ta'lim berib kelishmoqda. Ularning ichida professor, dotsent o'qituvchilarimiz aksariyatini tashkil qiladi. Shuning uchun harbiy fanlarni ham biz chuqurlashtirilgan holda o'qitamiz. Harbiy fanlarni o'qitishga keyin ba'zi shu asosiy fanlarni o'qitishga ham qurolli kuchlarda xizmat qilgan tajribali o'qituvchilar, ofitserlar jalb etilgan. Bu ofitserlar o'zini aytaylikki, o'sha hayotiy tajribada egallagan bilimlarini, ko'nikmalarini hammasini yoshlarga o'rgatib kelishyapti. Bu ham ularga yana bir harbiy kasbga yo'naltirishda o'ziga xos motivatsiya rolini o'ynaydi. O'quvchilar bo'sh vaqtini ko'proq axborot resurs markazida o'tkazadilar. Bugungi kunda uning fondi 15 mingdan ziyod. O'zbek va rus guruhlari uchun darsliklar, qo'llanmalarning elektron tizimi mavjud bo'lib, o'quvchilarning planshetiga yuklab berilgan. Shu kutubxonaga kelib o'zimizni darslarga oid, o'z fanga oid ilmlarimizni va undan tashqari adabiyotga oid ilmlarimizni olish uchun ham sharoit yaratilgan. Men bo'sh vaqtlarimda Tohir Malikning Alvida bolalik asari va jahon adabiyoti durdonalaridan esa Gidema Passaning Azizim asarlarini o'qidim va ular menga juda ham yoqdi. Ularni o'qib bo'lgach esa yana boshqa adabiyot durdonalarini ham o'qish niyatim bor. Guvohi bo'ldikki, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiya Toshkent Timurbeklar maktabi harbiy akademik litseyi butunlay zamonaviy qiyofaga ega va yangicha uslubda faoliyat olib bormoqda. Bu yerda ta'lim tarbiya olayotgan yoshlar ham buyuk bobomiz Amir Temur singari xalqimizning munosib farzandi bo'lishga intiladilar va biz bu yo'lda ularga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Bizni o'rab turgan yashil olam hayotning uzviyligini ta'minlovchi muhim omildir. Ayniqsa, o'simliklar dunyosi ajoyibotlari kishini hayratlantiradi. Yoshlar orasida shu yo'nalishda ilmiy izlanayotganlar ham borki, bu jamiyat rivojida katta ahamiyatga ega. Telejurnalimizning ixtiro sahifasida Toshkent Agrar universitetida olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlar haqida so'z boradi. Bugungi kunda iqtidorli yoshlarimiz talaygina. Bugun biz Toshkent Davlat Agrar universitetidamiz. Iste'dod sahifasining bugungi qahramoni ushbu universitetning birinchi bosqich tayanch doktoranti Shahzod Egamberdiyevning ilmiy izlanishlari haqida tanishamiz. Bilishimizcha, ushbu universitetning bakalavr va magistratura bosqichlarini tamomlagan ekansiz. Xush kelibsiz Shahnozaxon universitetimizga. Universitetimiz ko'p yillardan beri bu qishloq xo'jalik sohasida mutaxassislarni tayyorlab keladi. Shu qatorda men ham universitetda
qishloq xo'jalik sohasida mutaxassis bo'lish uchun tanlab olganman ushbu yo'nalishlarni. O'zim Shahrisabz tumanida tug'ilganligim sababli u yerda o'sha o'rmonchilik sohasi, to'g'rirog'i tabiat juda ham xushmanzara bo'lganligi uchun biz landshaft, o'rmon sohalarini ertaga mutaxassis bo'laman degan birinchi tushunchalar, qiziqishlar paydo bo'lgan. Bakalavr bosqichini muvaffaqiyatli tugallagandan so'ng davlat granti asosida magistraturaga o'qishga kirdim. Magistratura va bakalavr bosqichlarida bevosita o'rmonchilik sohasini rivojlantirish uchun yangidan-yangi texnologiyalarni o'sha ishlab chiqish, ularni sohaga qo'llash bo'yicha bir qator izlanishlarni olib borish ustida ishladim. Shaharsozlik qanchalik rivojlanishi, shaharsozlikda o'sha yangi-yangi texnologiyalar kirib kelishi, sanoatni rivojlanishi bevosita bu sohaga bo'lgan talabni yanada oshiradi. Men aynan ilmiy mavzuim interyerni ko'kalamzorlashtirish uchun manzarali o'simlik turlarini tanlash, ularni bioekologiyasi va ko'paytirish texnologiyalarini ishlab chiqishdan iboratdir. Xona ichida o'simliklarni o'stirish va inson salomatligiga uzviy bog'liqligini o'rganishni o'zimizga maqsad qilib oldik. Shu bo'yicha bir qator tajribalar olib bordik. Ya'ni qaysi o'simliklar interyerda juda ham yaxshi o'sadi, o'sib ketish qobiliyati jihatdan va inson salomatligiga foydali bo'lgan elementlarni o'zidan ishlab chiqaradi, changlarni yutadi va bularni aniqlash ustida hozir tadqiqotlar olib boryapmiz. Faoliyatim davomida ekologiyani yaxshilash, yangi innovatsion texnologiyalarni ishlab chiqish bo'yicha bir qator loyihalar ustida izlanyapmiz. Qaysiki ekologiyada masalan tuproq strukturasini yaxshilash bo'yicha, o'simlik dunyosini ko'paytirish bo'yicha, biyaxilma-xillikni oshirish bo'yicha muhim ustuvor vazifalar maqsad qilib olingan. Ilmiy izlanishlaringiz faoliyatida demak xorij safarlarida ham bo'lgansiz. Ilmiy izlanishlarni o'rganish, dunyo tajribalarini o'rganish uchun xorij safarlarida bo'ldik. U yerda yangi texnologiyalarni qo'llash va O'zbekistonga olib kirish va ulardikidan-da ko'ra yaxshi bir texnologiyalarni yaratish bo'yicha izlanishlar olib borganmiz. Yozgi maktab doirasida bo'lgan tanlovda biz metrolarni ko'kalamzorlashtirish bo'yicha o'zimizning loyihamizni taqdim etdik. Bu xalqaro miqyosda katta diqqatga sazovor loyiha sifatida tan olindi va startap loyihalarda yuqori o'rinni oldi. Bu qaysiki dunyoda hech qaysi bir davlatda metroni ko'kalamzorlashtirishga e'tibor qilish va u yerga o'simliklarni o'stirish bo'yicha texnologiyalar ishlab chiqilmaganligini biz kuzatdik va buni O'zbekiston sharoitida yer usti metrolarimizda taklif va yer osti metrolarimizda ham o'simliklarni o'stirish bo'yicha hozir takliflarni kiritganmiz. Interyer o'simliklarini inson salomatligi uchun foydasini bevosita hozir interyerda o'sib turgan o'simliklar oldida sizga ko'rsatganim ma'qul deb o'ylayman, chunki ularda qanday o'stirish texnologiyasini, o'simliklarni joylashtirish texnologiyasini, ularga sug'orish va boshqa qo'shimcha o'stirish bo'yicha ba'zi bir kerakli bo'lgan, zaruriy bo'lgan ishlarni amalga oshirish bo'yicha tajribalarni ko'rsatib o'taman. Shahzod, hozirgi ilmiy ishingiz bilan magistraturadagi ilmiy ishingiz bir-biriga bog'liqlik jihati bormi? Albatta, bilasiz, ilmiy tadqiqotlar uzoq yillarda olinadigan natijalar evaziga paydo bo'ladi. Ilmiy tadqiqotlarni boshlaganimga mana qariyb 3 yil bo'ldi. Mana ko'rib turibsiz, hozir bu yerda Ficus Benjamin o'simligi, ya'ni tuttoshlar oilasiga mansub bo'lgan manzarali xona o'simligi hisoblanadi. Bu o'simlik juda ham manzaraviylik xususiyati yuqori bo'lganligi uchun interyerga qo'llash tavsiya etiladi. Shuning bilan birga o'simliklarda interyerda ko'p muammolarga uchraydigan narsa bu sug'orish bilan bog'liq muammolar. Sug'orishda substrat tarkibi va uni suv sig'imini aniqlash kerak bo'ladi. Suv sig'imidan kelib chiqib substratga bir haftada 2 marta, 1 marta suv qo'yish uchun biz ilmiy innovatsion zamonaviy gullar uchun gultuvak yaratish hozir texnologiyasini ishlab chiqmoqdamiz. Gultuvakning vazifasi bevosita o'simlik uchun namlikni avtomatik ravishda o'zi boshqarib turadi. Yorug'lik qo'shimcha yoritish vositalari yordamida yorug'lik berib turadi. Keyin sug'orish tizimini bevosita avtomatik ravishda boshqaradi. Bu avtodatchiklar yordamida namlikni o'zi aniqlaydi, o'zi sug'orishi imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu bizni ilmiy ishlarimiz natijasida o'sha ishlab chiqarishga bera oladigan tayyor ishlanma tavsiyamiz bo'lib chiqadi. Shahzod, faoliyatingiz davomida ko'pgina yutuqlarga erishgansiz, shular haqida gapirib bersangiz.
Faoliyatim davomida bakalavr bosqichida juda ham ko'p respublika tanlovlarida ishtirok etganmiz. Aynan o'sha tafakkur sinovlari, soliq bilimdorlar respublika tanlovlarida yuqori o'rinlarni qo'lga kiritganmiz. Buni zamirda magistratura bosqichiga grant asosida qabul qilindim. Magistratura davrida chet el o'sha turli yozgi, qishki maktablari, malaka oshirish konferensiyalariga borib keldik. U yerda startap tanlovlarida ishtirok etdik va ko'pgina o'sha chet davlatlari bilan raqobatbardosh o'sha loyiha sifatida bizning loyihamiz o'sha yuqori o'ringa sazovor bo'ldi. Undan tashqari xizmat safari davomida chet el tajribalarini oshirdik. Hozirda bevosita Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti a'zosiman. Bu ya'ni o'sha qonunchilik sohasida bilimlarimni oshirish uchun juda ham katta o'sha maktab vazifasini o'tadi. Loyiham haqida qisqa gapirib, men bu loyiha mo'jaz tomorqa deb ataladi. Mo'jaz tomorqa loyihasi aynan ko'p qavatli uyda istiqomat qiladigan aholi uchun mo'ljallangan. U o'sha aholining ehtiyojidan kelib chiqib, o'sha talabdan kelib chiqib, so'rovidan kelib chiqib, biz uni 1-1.5 metr o'sha kattalikdagi avtomatik tomorqa kichik teplitsani yaratish o'sha loyihasini ishlab chiqqanmiz. Unda o'zlari o'sha sabzavot ekinlari, ko'kat ekinlarini o'zini xonadonida, o'sha ko'p qavatli uylarda, balkon qismida, oshxona qismida yetishtira oladi. Shahzod, ilmiy ishlaringiz hozir qaysi bosqichga keldi? İlmi işlerimiz, hazır faaliyetimizdi, ilmi faaliyetimiz 4 yıl bo'lganmasa olib borayotganimizdi. 8'te xalqaro ilmi maqollar ve mahalli jurnallarımızda 12'te mahalli jurnallarımızda ilmi maqollar berdik. Bundan tashqari 4'te xalqaro loyihamiz bor. Bu bevosita o'sha o'simliklarni o'stirish, metro green loyihalarimiz, ularni o'sha ishlab chiqarishga tatbiq etish bo'yicha loyihalarimiz. Endi bizni hozir amaliy loyihalar natijasidan olingan tavsiyalarni tavsiyanoma ko'rinishida ishlab chiqish, ishlab chiqarishga, sanoatga va aholiga yetkazish bo'yicha tavsiyalarni ishlab chiqamiz va ilmiy ishni hozirgi holatda o'sha tayanch doktorantura bosqichini yakunlab, keyingi jarayonda esa uni innovatsiya ishlanmalar bilan boyitish, ya'ni ilmiy ishimni davom ettiraman. Bu bevosita ilmiy ishimda innovatsion ishlanmalarni qo'shish, aholiga yana ham ko'proq ko'chat yetishtirish, tan narxini arzonlashtirish va zamonaviy texnologiyalarni yaratish bo'yicha izlanishlar olib boramiz. Shahzod, kelajakdagi ilmiy ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat katta. Bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim sifati va samaradorligini oshirish yo'lida xorijiy ilg'or tajribalarni o'rganish, xalqaro andozalarni joriy etish bosh maqsad qilib qo'yildi. Mavjud tizimni qiyosiy tahlil qilib, zamon talabiga javob beradigan milliy baholash tizimini takomillashtirish dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Shu orqali respublikamizdagi ta'lim muhiti va sifati bo'yicha ilmiy asoslangan ishonchli ma'lumotlar olishga erishiladi. Bugun mamlakatimizda ta'lim sifatini oshirish, ta'lim muassasalarining raqobatbardoshligini ta'minlash maqsadida nufuzli xalqaro reytinglarda ishtirok etish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tomonidan bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Xo'sh, milliy markazning asosiy vazifalari nimalardan iborat? Biz aynan ana shu masalaga qiziqamiz. Har qanday davlat va jamiyat taraqqiyoti ta'lim sifati samaradorligiga bevosita bog'liq. Bu borada yoshlarning ilmiy tadqiqot, innovatsion faoliyati hamda ijodiy g'oyalarni qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish muhim ahamiyatga ega. Shu jihatdan o'quvchilar savodxonligini baholash bo'yicha bir nechta yo'nalishlarda xalqaro tadqiqotlarda ishtirok etish yo'lga qo'yilganligi ayni muddao bo'ldi. Bugungi kunda ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzuridagi ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tomonidan belgilangan tartib asosida faoliyat olib borilmoqda. Abduvali aka, mana shu milliy markaz tashkil etilishi to'g'risida gapirib bersangiz. Bu markazning asosiy vazifalari sifatida butun dunyoda faoliyat olib borayotgan ta'lim sifatini baholashga qaratilgan PISA, PIRLS, TIMSS va TALIS tadqiqotlarini
joriy etish vazifasi yuklatildi. Ushbu tadqiqotlar faqat O'zbekistonda emas, balki xalqaro miqyosda joriy etiladigan tadqiqotlar bo'lib, unda asosan dunyo miqyosida ta'lim sohasi olib borilayotgan sa'y-harakatlarni, umumiy o'quvchilarni yutuqlarini baholash hamda ta'lim sifatiga xalqaro miqyosda baho berishga qaratilgan tadqiqot bo'lib, bunda har bir davlatning natijasi o'zaro boshqa mamlakatlar bilan solishtirishga alohida urg'u beriladi. Bunda o'quvchilarni o'sha hayotiy zarur bo'lgan ko'nikmalarni qanchalik egallaganligi, mustaqil hayotga tayyor ekanligi, olgan bilimlarini real hayotiy vaziyatlarda qo'llay olishi lozimligi kabi omillar mezonlar asosida baholanadi. Qisqa vaqt ichida hozirgi kunga qadar bir necha loyihalar va tadqiqotlar amalga oshirildi. Jumladan 2021 yılda şu 4. sınıfı okuyucularını okuş savat haline baholashga qaratilgan Pearls xalqaro baholash dasturini asosiy sinov jarayonlari bo'lib o'tdi. Bunda O'zbekistonda 150 ta maktabdagi 6000 nafarga yaqin o'quvchini bilimlari savat holiga baholandi. Joriy yilning 20 dekabr oyiga qadar Pearls natijalari xalqaro miqyosda e'lon qilinishi kutilmoqda. O'quvchilar yutuqlarini baholash va ta'lim sifatiga ta'sir etuvchi omillarni tahlil etishga doir xalqaro baholash dasturlarida muvaffaqiyatli qatnashish uchun tayyorgarlik jarayonlarida xalqaro hamkorlik juda muhim. Bu borada iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti, ta'limdagi yutuqlarni baholash xalqaro assotsiatsiyasi, ta'lim sohasidagi tadqiqotlar bo'yicha Avstraliya kengashi va boshqa nufuzli tashkilotlar bilan aloqalar o'rnatilgan. 2020 yılda Jahon banki bilan hamkorlikda Teams xalqaro baholash dasturi tarafdorlari asosida 150 ta maktabda 5-sinf sinflar o'quvchilari o'rtasida test sinovlari o'tkazilgan edi. Uning natijasi asosida inson kapitali indeksi xalqaro reytingida O'zbekiston ilk marotaba namoyon bo'ldi. Bu o'ziga xos ahamiyatga ega edi, chunki O'zbekiston ta'lim sohasiga oid bo'lgan xalqaro tadqiqotlarda birinchi marotaba ishtirok etdi. Bu esa bizga nima berdi? O'zbekistonni avvalambor xalqaro hamjamiyat oldida qanchalik qaysir pog'onada ko'ringanligini bildik. Endi mana hozirgi kunda biz mana PISA tadqiqotini asosiy sinovlarini o'tkazish oldida turibmiz. Eslatib o'tamanki, Milliy markaz o'sha iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti bilan ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi o'rtasida tuzilgan xalqaro shartnomaga asosan Milliy markaz O'zbekistonda PISA'ni joriy etish uchun yagona vakolatli tashkilot hisoblanadi. Shundan kelib chiqqan holda xalqaro tashkilotlar bilan uzviy hamkorlikda, shuningdek AQShdagi ta'lim test xizmati, Vestat tashkiloti, Belgiyadagi Capstan tashkiloti, Avstraliyadagi ESER tashkiloti va yana bir qancha boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda shu tadqiqotni O'zbekistonga joriy etishga faol harakatlar olib borilmoqda. Tadqiqotlarni o'ziga xos ahamiyati shundaki, bunda har bir tadqiqot xalqaro tashkilotlar tomonidan kuzatib boriladi va qanchalik xalqaro standart asosida o'tkazilganligiga baho berib boriladi. Shuningdek, bundan kelib chiqqan holda hech mumkinki har bitta jarayonni tashkil etish juda ham murakkab. Tadqiqotlarimiz muvaffaqiyatli o'tgandan keyin 2023 yil dekabr oyiga qadar shu PISA'ning natijasi xalqaro darajada e'lon qilinishi rejalashtirilgan. 2019-2021 yillar davomida Milliy markaz tomonidan respublika ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi, Xalq ta'limi vazirligi va xalqaro tashkilotlari bilan hamkorlikda 12 ta tadqiqot o'tkazildi. Shundan 9 tasi xalqaro hamda 3 tasi xalqaro dasturlar asosidagi milliy tadqiqotlardir. Xalqaro tadqiqotlar natijasida ishonchli ma'lumotga ega bo'lishda maktablar tanlovi muhim bosqich sanaladi. Bu 5-6 oyga qadar davom etadigan murakkab jarayon bo'lib, belgilangan talab va tartiblari mavjud. 2019-2021 yillar davomida 12 dan ortiq tadqiqotlarni o'tkazdik. Ta'lim sohasidagi tadqiqotlarning natijalariga ega bo'lishda tanlov modeli juda muhim o'rin tutadi. Tanlov modeli nazariyasiga ko'ra maktablarni tanlashni 4 ta modeli mavjud. Bu oddiy tasodifiy tanlov, tizimli tasodifiy tanlov, klasterli tasodifiy tanlov va stratifikatsiyaga asoslangan tasodifiy tanlov. Bizni bugungi kunga qadar o'tkazgan tadqiqotlarimiz barchasi stratifikatsiyaga asoslangan tasodifiy tanlov asosida amalga oshirilgan. Maktablar qanday tanlab olinadi degan savol juda ko'p ta'lim sohasi vakillari tomonidan beriladi. Maktablarni tanlab olish mana shu maxsus tanlov modeli asosida amalga oshiriladi. Maktablarni tanlashdan avval qaysi maktab tushadi,
qanday tipdagi maktablar tushadi, bu aniq bo'lmaydi. Va maxsus dasturiy vosita asosida tanlangandan keyin aniq bo'ladi maktablarni, qaysi maktablarni tadqiqotlarda ishtirok etishadi. Dastlab maktablar o'zlarining xususiyatlariga ko'ra turli guruhlarga bo'linadi. Mana shu stratifikatsiyaga asoslangan tanlovda ikkita usul mavjud. Bu har bir stratifikatsiyadan teng miqdorda tanlash va har bir stratifikatsiyadagi maktablarning ulushiga nisbatan proporsional miqdorda tanlash. Bizni mamlakatimiz o'tkazgan xalqaro tadqiqotlarda har bir stratifikatsiyaga ajratilgan maktablar proporsional ravishda tanlandi. Tanlangan maktablar beradigan natija asosida butun respublikadagi ta'lim sohasiga baho beriladi. Xalqaro tadqiqotlar o'quvchilarda mantiqiy fikrlash, amaliy ko'nikmalarini rivojlantirish, ularni hayotga tayyorlashda katta ahamiyatga ega. Ularning tadqiqotlardagi bilimlari kodlashtirish orqali past, o'rta va yuqori baholash tizimlari orqali baholab boriladi. Xalqaro baholash tizimlariga e'tibor beriladigan bo'lsa, unda o'quvchilarning har bir savolga javob bera olishi uning javobi qaysi darajada ekanligini bildiradi. Masalan, dunyoda o'sha xalqaro bilimdorlik darajalari mavjud. Bu o'sha inglizchada benchmarking tizimi deyiladi. Bunda o'sha pastdan yuqoriga qarab oladigan bo'lsak, savollarni, ya'ni quyi darajadagi qiyinlikka ega bo'lgan savollar, o'rta qiyinlikka, o'rta darajaga savollar, yuqori qiyinlikka ega bo'lgan savollar yoki yuqoridan ham yuqori bo'lgan, bunda ilg'or darajadagi qiyinlikka ega bo'lgan savollar mavjud. O'quvchilarning har bir savolga javob bera olishi unda o'quvchi, ya'ni o'quvchida qaysi kompetensiya yoki ko'nikmalarga ega ekanligi haqidagi ma'lumotlarni atroflicha olish imkoniyati yaratiladi. Mana endi hozirgi kunda biz milliy markazda o'sha xalqaro tadqiqotlarni baholash tizimlari bo'yicha baholash tizimini joriy qilganmiz. Bu baholash tizimi o'sha xalqaro miqyosda kodlashtirish tizimi deyiladi. Har bir o'quvchiga o'sha savollar, ma'lum darajadagi savollar beriladi va savollarga javob bera olish orqali o'quvchining bergan javobi xalqaro mezondagi qaysi shkalaga to'g'ri kelishi taqsimlanib qo'yib chiqiladi. Ya'ni bu shkalaning afzalligi shundaki, o'quvchining har bir savolga javob bera olishi o'quvchida qaysi ko'nikmaning rivojlanganligi yoki rivojlanishdan ortda qolayotganligi haqidagi ma'lumotlarni bizlarga bilish imkoniyatini yaratib beradi. Xalqaro baholash dasturlarining nazorat sinov materiallarini tayyorlash bir necha bosqichlardan iborat. Bunda tarjima va moslashtirishga ehtiyotkor bo'lish, test topshiriqlarining murakkablik darajasini saqlab qolish talab etiladi. Ushbu tadqiqotlarning nazorat sinov materiallarini tayyorlash jarayoni bir necha bosqichda amalga oshiriladi. Xalqaro tadqiqotlar tomonidan berilgan materiallar ko'rib chiqiladi va tarjima va moslashtirish ishlari amalga oshiriladi. Tarjima va moslashtirish ishlari milliy darajadagi ekspertlar tomonidan ko'rib chiqiladi va xalqaro tadqiqotlarga ko'rib chiqish uchun ekspertizadan o'tkazish maqsadida beriladi. Milliy markaz tomonidan o'z munosabat bildiriladi va undagi o'zgartirishlar, qo'shimchalar yoki bildirilgan munosabatga ko'ra tegishli ravishda materiallarning sifati takomillashtiriladi va yana qaytadan ko'rib chiqish uchun xalqaro tashkilotga taqdim etiladi. Va xalqaro tashkilot tomonidan tarjimaning sifati va moslashtirish darajasi tasdiqlangandan so'ng ushbu materiallar sinov o'tkazish uchun yaroqli deb topiladi. Ushbu xalqaro darajada tasdiqlangan test savollari va so'rovnoma materiallari xalqaro tadqiqotlarni o'tkazish uchun tayyor deb belgilanadi. Nazorat sinov materiallarini tayyorlash bo'limi tomonidan nafaqat xalqaro test materiallari, balki milliy darajada ishlab chiqilgan va o'quvchilarimiz va o'qituvchilarimiz tomonidan foydalanishlari mumkin bo'lgan xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish materiallari ham tayyorlanadi. Hozirda respublikamizning 14 ta hududida xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rishga yo'naltirilgan 348 ta tayanch maktablar belgilangan. Tayinlangan koordinatorlar tomonidan 1750 nafar trenerlar tayyorlandi. Birgina 2021 yilda matematik, tabiiy ilmiy va o'qish savodxonligi, kreativ fikrlash bo'yicha 51 ta seminarlar o'tkazilib, 15 ming nafardan ziyod pedagoglar jalb etildi. Xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik jarayonida milliy markaz tomonidan targ'ibot ishlariga alohida e'tibor berilar ekan. Bunda maxsus o'quv uslubiy materiallar, baholash ramkalari, trening o'quv dasturlari ishlab chiqilib,
tayanch maktablari va malaka oshirish muassasalariga yetkazib berildi. Bugungi kunda barcha tadqiqotlarni o'tkazishda o'sha tadqiqot materiallarini, o'quv metodik qo'llanmalarini chop etishda ushbu bosmaxonadan foydalanamiz. Qolaversa Milliy Markaz mutaxassislari tomonidan shu paytgacha 35 nomdagi o'quv metodik materiallar ishlab chiqilgan. Ushbu ishlab chiqilgan o'quv metodik materiallar respublikamizdagi 10 mingdan ortiq maktablarga, xususan 348 ta tayanch maktablarga beg'araz yetkazilgan. Xususan PISA xalqaro tadqiqotida 4 ta yo'nalishi bo'yicha matematik savodxonlik, tabiiy ilmiy savodxonlik, o'qish savodxonlik va kreativ fikrlash yo'nalishlari bo'yicha har bir yo'nalish bo'yicha 10 ming donadan jami 40 ming dona o'quv metodik materiallar, qo'llanmalar respublikamizning barcha ta'lim muassasalariga beg'araz yetkazilgan. Bundan tashqari, o'quv metodik qo'llanmalardan tashqari mashq daftarlari, axborotnomalarni davriy nashrlar yo'lga qo'yilgan. Agar ushbu qo'llanmalarni dizayniga, ichki alisiga murojaat qiladigan bo'lsak, juda ham zamonaviy tarzda har bitta o'qituvchining yoki har bitta o'quvchining jozibadorligi bilan o'ziga jalb qiladi. Demak, ta'lim sohasini qiyosiy tahlil qilish va milliy baholash tizimini takomillashtirish dolzarb ahamiyatga ega. Shu orqali O'zbekistonda ta'lim sohasi dunyo miqyosida o'z o'rni va nufuziga ega bo'ladi albatta. Kitob javoningizni qanday asarlar bilan boyitishni xohlaysiz? Albatta, mutolaani sevgan kishi avvalo yaxshi kitob tanlay bilishi lozim. O'zbek va jahon adabiyotining durdona asarlari esa ma'naviy boyligimizning asl bezagi bo'la oladi. Agar kitob javoni sahifasini tomosha qilsangiz, ayni shu masalada yoshlar qiziqishlarini bilib olasiz. Meni kitobga mehrim avvalo ota-onam, akalarimdan boshlangan. Dadajonim ko'p kitob o'qidilar. Lekin menga kitoblarni asosan akam sotib olib berardi. Juda ko'p kitob olib kelganlar, ko'rib-ko'rib o'qiganman. Ilk bolalikda o'sha kitoblar avvalo ertak kitoblar o'qishdan boshlangan. Avvalo kitob o'qishda oilaviy muhitimizda ta'sir bo'lgan. Dadajonim kitob o'qidilar, men ham kitoblarga, rasmlarga qarab ko'proq qiziqqanman va oila a'zolarimizdan menga kitob o'qib berishligini talab qilganman. Undan so'ng maktabga chiqdim. Maktabga chiqqanimdan so'ng birinchi o'qish kitobini qo'limga olganman. Yaxshi o'qigandim, she'rlarni yodlashni yaxshi ko'rardim, ifodali o'qishni juda ham yaxshi ko'rardim. Shu sababli o'sha she'rlardagi voqelik ham o'ziga qiziqtirgan. Undan so'ng yuqori sinfga chiqqanimdan so'ng adabiyot darsi boshlandi. Adabiyotdan barcha o'zbek, o'sha milliy adabiyotida o'z izlarini qoldirgan yozuvchilarimizni asarlarini o'qiganman. Unda hech qachon yaxlit berilmaydi, shunchaki voqelik ko'rsatadi va to'liq asarni o'qishga juda ham qiziqardim. Bunga birinchi bo'lib ustozim, o'sha Bobomurod va Gavhar ustozim qiziqish uyg'otganlar o'z darslarida. O'sha O'tkir Hoshimovning Tushda kechgan umrlar kitobi bo'lgan. Unda hali yosh bo'lganim uchun badiiy kitob o'qish insonga o'zgacha tuyg'u bag'ishlar ekan. Shundan keyin mehrim O'tkir Hoshimovning kitoblariga tushgan. Undan so'ng barcha asarlarini o'qishga qaror qilganman. O'tkir Hoshimovning onalarimizga bag'ishlangan Dunyoning ishlari asari, undan tashqari Daftar xoshasidagi bitiklar hikoyalar to'plami, Ikki eshik orasi, 2 kari 2 5, Nur borki soya bor asarlari juda ham yaxshi yozilgan. Said Ahmadning Ufq romani o'zgacha iz qoldirgan. Abdulla Qodiriy, Abdulla Qahhor, G'afur G'ulom, Said Ahmad, Tohir Malik, Pirimqul Qodirov, O'lmas Umarbekov asarlari o'sha dunyo bizdan tashqari dunyoga ham juda ko'p tarjimalari bilan mashhur. O'zbek romanchiligiga ilk asos solgan o'sha yozuvchimiz Abdulla Qodiriy asarlarini juda yaxshi ko'raman. O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon asarlar, Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar asarini o'qigan inson o'sha o'zbek oilasi, o'zbek urf-odatlarini juda ham yaxshi bajaradigan o'zbek oyim xayolga keladi. Bu kitoblarni yana qaytadan mutolaa qilishni xohlayman. Qayta-qayta o'qishni juda yaxshi ko'raman. O'zbek milliy she'riyatida Abdulla Oripov, G'afur G'ulom she'rlarini, undan tashqari Farida Afroz, Erkin Vohidov, Hamid Olimjon, Zulfiya she'rlarini takror-takror o'qiyman. Jahon adabiyotida Lev Tolstoy Urush va tinchlik asarini mutolaa qilyapman. Hozir undan tashqari Arthur Conan Doyle, undan tashqari Paulo Coelho asarlari, James Hedel Chase asarlarini mutolaa qilganman.
Chingiz Aytmatov kitoblarini ham o'qiganman. Oqkema, Asrga tatgulik kun romanlarini juda ham yaxshi ko'raman. Jahon adabiyotlarini o'qib, o'zimga kerakli xulosalarni chiqarganman. Avvalo, o'sha bizning oilamizda urf bo'lganida, masalan, tug'ilgan kunlarda, boshqa tadbirlarda insonlarga kitob sovg'a qilish, bu eng yaxshi sovg'a deb bilaman. Undan tashqari do'stlarimdan kitoblar olsam juda ham xursand bo'laman. Men ham o'zim o'qigan kitoblarimni ularga berib turaman. Har bir oilani o'zini kitob javoni bo'lishi kerak. U oilani fayzi deb bilaman. Bizning ham oilada o'zimdan shaxsiy kutubxonam bor. Kitoblarimiz o'sha oila a'zolarimiz tomonidan kitob javonlarimiz to'ldirilib turadi. O'zim o'qigan kitoblarimni oila a'zolarimizdan tashqari boshqa qo'ni-qo'shnilar, qarindosh-urug'lar ham mutolaa qilib turishadi. Kitob javoni har bir insonni, oila a'zolaridagi insonlarni, ularning adabiyotga muhabbatini oshirishda kerak bo'ladi. Bizni oilaviy kitob javonimizda birinchi bo'lib o'zbek adabiyotlaridan o'rin olgan avvalo Alisher Navoiy shoirlarimizdan oladigan bo'lsak, Abdulla Oripov, Hamid Olimjon, Zulfiya kitoblari, undan tashqari badiiy adabiyotlardan Tohir Malik, Abdulla Qodiriy, Abdulla Qahhor, G'afur G'ulom, O'tkir Hoshimov, Said Ahmad, Xudoyberdi To'xtaboyev asarlari o'rin olgan. 500 dan ortiq kitoblar bor kitob javonida. Har kim o'ziga kerakli kitobni olib mutolaa qilishadi. Men o'zim talaba bo'lishimga ham o'sha kitob mutolaasini o'rni ulkan hisoblanadi. Badiiy adabiyotlarni o'qib, xotira mustahkamlanadi. Meni ham yutuqlarimga avvalo badiiy adabiyotlar, she'riyat, undan tashqari darsliklar foyda berdi. Hozirda O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining birinchi bosqich talabasiman. Bundan juda ham xursandman. Shuning uchun har bir abituriyentga kitob o'qishni maslahat beraman. Hayotda o'z o'rinlarini topishiga juda ham katta ahamiyatga ega. Kitob mutolaa qilayotganimda avvalo juda ham berilib ketib o'qiyman. Ya'ni kim o'sha asar qahramonlarini, ularning hayoti, yashash tarziga o'sha olamga kirib qolgandek bo'laman. Ya'ni birinchi bo'lib boshlagan kitobni o'qisam, juda ham berilib o'qiganim uchun bir hafta, 3 kun ichida bitirib qo'yardim. Mutolaa zavqi bu avvalo o'sha inson kitob o'qiyotganda o'sha kitobga qahramonga o'z o'rnini qo'yib ko'radi, uni kechinmalari, xayolatlariga kirib ko'radi. Shu har bir o'qiyotgan badiiy kitobimni berilib o'qiyman. Asar qahramonlarni ba'zida kulaman, ba'zida yig'lagan paytlarim ham bo'ladi. Mutolaa zavqi bu o'sha charchagan paytda kitob o'qisa inson barcha charchoqlarni ham chiqarib tashlaydi. Undan keyin o'sha kitobga bo'lgan mehr yana ham kuchayadi. U kitobni qo'lingizga olganingizda xuddi shu hayot ichida yashayotganday bo'ladi inson. Kitob bu inson uchun eng yaxshi, eng sadoqatli do'st hisoblanadi. Kitob o'qigan inson oq qorani farqiga boradi. Undan tashqari o'zini tafakkuri oshadi, fikrlash dunyosi, dunyoqarashi o'zgaradi. Kitob o'qigan insonda avvalo hayotda o'z o'rnini topish qiyinroq bo'lmaydi hech qachon. Undan tashqari eng avvalo inson loqayt bo'lmaydi. Kitob beminnat do'st bo'ladi. U har doim o'zini berayotgan bilimidan, xizmatidan hech narsa talab qilmaydi. Beminnat hisoblanadi. Biz uchun har doim maslahat beruvchi manba hisoblanadi. Yaxshi yomon kuningizda doim yonimizda bo'ladi kitob. Undan tashqari bergan bilimiga, xizmatiga hech qachon haq talab qilmaydi, minnat qilmaydi. Qorong'u yo'lga tushib qolgan insonlar uchun ham yetaklovchi nur hisoblanadi. Kelajak avlodni mustaqil hayotga tayyorlashda birinchi omil sanalgan ta'lim tarbiya tizimini tubdan isloh qilish bo'yicha xalqaro andozalar asosida ish olib borilyapti. Shu bois ta'lim sohasidagi yangi loyihalar o'z samaralarini bermoqda. Yoshlarning bilim olishga ishtiyoqi ortib borayotgani, xalqaro olimpiadalarda sport musobaqalarida erishilayotgan muvaffaqiyatlarida buni ko'rishimiz mumkin. Yutuqlar bardavomligini ta'minlash esa siz va bizning qo'limizda. Mana qadrli teletomoshabinlar, milliy ta'lim telejurnalimizning yana bir soni nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.